Shu yerdayam turamanmi, uyimda ekanman. Tushimda quduqdan sakrayotgan ekanman. Video yoniq ekan-ku. Yo'q, hammaga salom do'stlar. Bugungi videomizda man kim bilan bugun sarguzashtlar qilamiz? Ya'ni qo'shnim bilan. Qani unda, let's go. Birinchi polzikilarni olishim kerak. Uning uchun ketmon olamiz. Qo'shnim uyiga borishim kerak. Qo'shni, chiqdingmi? Ha, chiqdim. Buncha? Ey, uravermang. Qo'shnimjon. Qani, buning narsalarni olib yerga topshirib olishimiz kerak. Kichkina sekinroq qo'ymasam, mana bu ovozlarim o'zimga eshitilmayapti. Ya'ni söyleganlarim sizlarga eshitilmagan bo'lishi mumkin. Qo'shni, siz ham astaroq zo'g'in sekinroq qo'ying. Mayli. Mana bu obunachilarimni o'zi подписка tashlab qo'yganmisiz menga? Albatta. Bolalar, hamma qo'shnimga layk bosib qo'ysin. Ya buni kim ekib ketdi? Ko'rinyapmi, do'stlar? Hey, qo'shni, Nima? ana bu men bor-u. Ha, Shunga mana bu narsalar ozgina beramiz-ami? Давай. U bilmaydi. Sandiqqa ozginasini qo'yamiz-da, keyin yana qaytamiz. Qani unda, ketdik, ketdik. Men hozir sandig'imni qo'yib chiqay. Men ham sandig'im. Unga hozir 14 ta bo'ladi. Ey, to'xta, men sandig'imni to'lib kelgan-ku. Nima qilasiz unda? Unday bo'lsa, taxtangiz yo'qmi? Vertak ishlab olaman. Mana verstagim bor, mana qo'yib qo'yibman. Qani, menga taxta kerak. Turibdi-yu. Voy, taxta kerak. Hozir chopib kelaman. Mayli, manikiga qo'yib turing. Keyinroq ulashib olamiz. Qani, o'p, Marnoni ko'rsataymi sizlarga, do'stlar? Mana Merjon uyi. U anayoqda qamoqxona bor. Yozlar qilinadi zombi. Bu yoqda boylarni ham qamoqxonasi ham bor. Chiqdingizmi? Ketdik. Qani unda charcha, aytgancha merga berib kelaylik-da. To'xtab, taqildatish kerak bu. Ye, qochib, qochib, qochib. Yo'q aka hozir. Bu Mer aka, kirsak bo'ladimi? Ha, kiraver, kiraver. Qochib tur, men ochaman, qoch. Qoch. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nimaga keldinglar? Ana endi mana bularni beraylikmi? Ha, ber. Albatta bermasang, soliqlaringni bermayman man senga. Mayli, mayli, buncha o'zlaringizcha bir mer bo'lib olib, oqmasdan kampirsizlar o'zlaringiz. Tez tez ber, tez tez. Sakrama, ukam, qo'limlarni paylan qo'yaveraman. Mayli, mayli. Chuq uraverading, lekin yur. Bo'ldi, ketdik. Ketdik. Bu, och. Bo'pti, Mer aka. Eshik qisqamisani, buncha bo'pti deyaverasan, eshik ham qisib qoldi ana. Bo'ldi, normalni, normalni. Mana bu nima? Jiyaningizmi bu buncha? Bo'ldi, boya aka, endi dam olaylik. Juda ham charchab ketdik. Mana kameralarni ko'ryapsizmi? Yotaylik, bo'y, uxlaymiz. Mayli. Biz qayerdamiz? Qo'shni, qutqaring, qo'shni. Voq, qo'shni, qutqar, men ham qamalganman-ku. Qutqaring, qo'shni. Qutqaring. Bitta nima qilamiz? Biz qamoqxonaga tushib qoldik. Hamzani qutqarib ko'raylik. O, o'q. Yo'q, o'q bor ekan. Ha. O'qda kim bor ekan? Nima qilmoqchisiz? U ana tugmalarga tegizib ko'rmoqchiman. Davay, men ham tekizib ko'raman. Tegdi, lekin hech nima bo'lgani yo'q. Otamiz tegdi, hech nima bo'lgani yo'q. Otamiz, bunga otamiz. Endi Bundan buncha bunga tegmaydi. Yo'q, oting qani? O, menga bir nima otdi. Menga ham. Oldimmi? Tugmacha tushdi. Endi qochamanmi? Qochdik. O'qlarni ham olaman. Men o'zga qarab qochdim. To'xtab turing. Hozir ikkalamiz qochamiz. Yo, bu yerga meni otim yozib qo'yibdikan. Qani? Mana. Shahruz. Bu yoqda meni otimmi? Warden Boys. Albatta, siz unda bu yoqqa boring, men bu yoqqa boraman. Mayli. Bu yoqda nima bo'lishi mumkin? Do'stlar, men bilmayman nima bo'lishi mumkin. Ё-моё, bu qamoqxonadan qochish kerakmi hali parkurlar bilan? Lekin men parkurlarni yaxshi ko'raman. Qani unda, let's go. Ketdik. Qani, o'tamiz amallab. Yo'q. Do'stlar, men parkurlardan o'tolmay qoldim. Qo'shni, o'tolmayapman. Qo'shni, men ham o'tolmayapman. Qani, harakat qilib ko'raylik. Давай. Qani, let's go. Bu yoqdan sakrashim kerak. Sakrolmasam o'tman. Yo'q, do'stlar, nimagadir men o'tolmayapman. Amallab o'tishim kerak. Erkakchasiga. Yoppa. Oxirgi sakrash va men bunga chiqib olsam, oson bu. Amallab o'tdim. Endi bu yerdan o'tirib o'taman. Sekinlik Voy, bilan. men tushib ketdim oxirgi kelganimda, qo'shni. Yo'q, ey. Ha. Unda bo'lsa men sakradim. Oy. Oppa. Hozir, do'stlar, ishim chiqib qoldi. Videoni vaqtinchalik o'chirib turaman. Do'stlar, mana qaytib keldim. Qo'shni, tirikmisiz? Ha. Endi bunga sakrash kerak menimcha. Voy, o'tirib yubordim. Halam yugurib yubormabman. Endi bulardan qanaqa qilib o'taman? Mayli. Sakrayman. Chetiga, chetiga, chiq. Vo. Vo, vo, mana o'tdim. Men oxiriga o'tdim menimcha. Menimcha o'tdimmi? Qo'shnijon, men o'tdim menimcha. Siz ham o'tdingizmi? Ha. Men o'tdim. Qani, yoppa. Siz qayerdasiz? Tashqaridaman. Pastga tushing. Men ustaman, yordam beringlar. Hozir. Bittasi otadi. Hop. Zombini xo'rlaymiz. Zombini xo'rlab tashlash kerak. Xo'rlab tashlaymiz. Ana orqasidan bu. Tushdingizmi? Kalla qo'ydim. Oyoqlarim sinib ketdi. Voy, oyog'im. Buni o'ldirish kerak endi. Skeletni keyin bu yoqqa skeletni o'ldiramiz. Hozir men ham o'lib ketaman menimcha. O'ldiring. Qutqaring meni. Voh, bu taxtachaga bir nima deb yozib qo'ygan ekan? Qani, o'qaylikchi. 50 ta obunachi. Do'stlar, albatta sizlarga rahmat. Sizlar menga 50 ta obunachi qilib berding. Qo'ytir. 50 ta obunachi qilib berdinglar. Shuning uchun sizlarga kattakon rahmat. Albatta videoga like va obuna bosib qo'ying. Kelasi videolar bundan ham qiziqroq, qiziq bo'lib chiqadi. Albatta u qamoqxonani o'z qo'llarim bilan qurib chiqdim. Mana bu qo'llarim bilan. Ammo bu telefon emas, ukam o'ynayotgan telefonda qurib chiqdim. Albatta videomizga like bosing va obuna bosing. Qo'shni, aytib yuboring siz ham. Ay, obuna bo'lib qo'yinglar, bo'lmasa ustingizga borib ko'tingga yeraman. Qani unda like va obuna bosib qo'ying. Qani unda xayr, do'stlar. Kelasi videoni ko'rmoqchi bo'lsangiz, like va obuna bosib qo'ying. Xayr.